Ho'p, har doimgidek xalq xizmatida davom etamiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Charchamayapsizmi? Instrumenting ikkita bo'lsa zo'rda, ukam. Bu hayotda ko'p narsa ikkita bo'lsa zo'r bo'ladi. Ko'pchilik cho'chiydi-yu ko'p xotinlikdan. Shuning uchun kitob xotin emas. Beshta dona olsa ham bo'ladi. Deyilganda endi. Bor, beshtagacha, короче. Kitob olishga. 4 plyus, ha. Ha, o'zi undan ham ko'pga ruxsat bor. Masalamiz hal. Mashina qirilmadi, chizilmadi. Hech narsa qilmadi. Ukajon, man o'zi ukam qonunchilikda mumkin emas, aqlli bola bo'lishi kerak. Oldin menga qara. Bittaga uylanib ollaring. Перекурить qilishimiz kerak. Ha, зажигание yoqib qolib ketibdi. Orqaroq tushirish uchun neytralkaga qo'yamiz. Ukajon, Kia Sonetda xato qilma, Rustam akam yomon qiladilar. Bo'ldi. Endi ochiq ko'rsatyaptimi? Yo'q, endi. Endi ochildi, bo'ldi. Mazali joyi ish bitishi. Ah, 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 ah. Yoqadi-yu. Joningdan.